Assalomu alaykum. Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Tarovatin olib qalamga, yoymoqdaman kuylab olamga. Beshik bo'lgan menga bolamga, sevaman men O'zbekistonni. Sengib ketgan mehri qonimga, aylangandir qadrdonimga, jon bag'ishlar doim jonimga, sevaman men O'zbekistonni. Kendi qonim to'kilgan zamin, yuragimga yozganman nomin, o'chirguncha hayotim shamin, sevaman men O'zbekistonni. Kamimiz yo'q aslo hech kimdan, buyukdir u azal azimdan, yog'ilib nur yuzi ko'zimdan, sevaman men O'zbekistonni. Tuprog'i zar oltin koshonam, yarqiragan ekan peshonam, allalab erkalab o'stirgan onam, sevaman men O'zbekistonni. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani.